zominning baland tog'larida ikkita qadimiy noyob shahar topildi olimlar o'zbekistonning zomin tumani tog'larida mashhur ipak yo'li savdo yo'li bo'yida gullab yashnagan ikki yo'qolgan shahar turg'unbuloq va toshbuloqni topishdi lazer texnologiyasi yordamida topilgan shaharlarning yirigi metal sanoati markazi bo'lgan bo'lsa ikkinchisi dastlabki islom madaniyati ta'sirini aks ettiradi 6-11 asrlarda ravnaq topgan bu shaharlar dengiz sathidan 2000-2200 metr balandlikda joylashgan bu yevropani yaqin sharq va sharqiy osiyo bilan bog'lovchi ipak yo'li bo'yida joylashgan eng yirik shaharlar sifatida talqin qilinmoqda bu shaharlar keyinchalik tashlab ketilgan va unutilgan arxeologlar ularning ilk belgilarini chuqur jarlar va tik tog' tizmalarini tadqiq qilish vaqtida topishgan